Assalomu alaykum muhtaram oynijahon muxlislari, e'tiboringizda Munavvar kun dasturi yana sizlar bilan Zangor ekran orqali didor ko'rishib turganimizdan bag'oyatda xursandmiz. Bugun biz studiyamizga O'zgen shahar madaniyat uyi xodimi Xurulboyev Yo'ldoshvoy aka hamda ularning hamkasbi Ahmadjon aka Karimjonovlarni taklif etganmiz. Avvalo dasturimizga xush kelibsizlar. Salomat bo'ling, tinch bo'linglar. Yo'ldoshvoy aka, bizni dasturimiz bir an'anasiga ko'ra, dastlab sizlar ijroyilarda bir ajoyib jonli qo'shiqni tinglasak-da, ana undan keyin suhbatimizni boshlasak. Rahmat qizim. Menimcha muxlislarimiz ham, teletomoshabinlarimiz ham bu qo'shiqni bir tinglab mazza qildi degan umiddaman. Yo'ldoshvoy aka, dastlab O'zgen shahar madaniyat uyidagi faoliyatingiz haqida to'xtalib o'tsangiz. Men ashi 1966-yillarda maktab bitgan mahallamizda unda festivallarga qatnashib yurardik.
Onda bitkənləyə deyir, əsli məktəbimizin direktoru apağanımız, Qarimət apağımız olardır. Siz əndə o kişi bitib geldiniz, yəni işlərin əslindən başlar. Məktəb işlərin, nə deyir, 67-ci ilinə deyin, DK-dəgə çəqirdi, Fırıncıqə varıb, yedənəkə Əhməcələgən bilən, bilənəkən birinci icad, əslində, əslində qıyanımız. Şundan beri nəkən, 50 ildən beri məktəb işlədik. Bir bakan işlerimizi medeniyet üyünde devam ettirip yaptınız. Balaça kadar hemelerle okumuştuk. İşte kızımız var, doğumuz var, hemelerse ağrımadı okutucular. Şimdi biz hem buralarda arkada kalmayalık, yağlı üret bitmeliydik. Yıplak şu kara kazandık, hem yaptı canım kızım. Hani canı hesabı olsun. Cüde yakışı yoldaş varken benim bir tavam vardı, isimlere yoldaş var. Bütün umut yolda ötdü de, safarga boradı, şoför bo'lib ishlagan, safarda o'sha turli xil mamlakatlarga borib yolda qatnagan. Umuman insonni bir ismi ham o'zini bir ishiga bir ta'sir ko'rsatar ekan. Sizda qanday bo'ldi? Bu juda ham yaxshi bu gapingiz. Mana shu Bimrahmali aytadi, sen ko'ynoq bilan tug'ilgansan, derdilar Bimrahmali aytadi, Alloh rahmat qilsin. Biz ham shu to'xtamadik bir o'shda, bir Anjanda, bir Qo'qonda, bir Toshkentda, bir Samarqand, Ashxabodda biz ham shu yetalayotgan qilib usta shogird ekanmiz. Mana 50 yildan beri ustam yonida Ahmadjon ekan. Billamiz, xudo umrlari ziyoda bo'lsin. Farzandlari yaxshi qizlar. Shu akamiz yo'lda bo'ldinglar. Bir lelovatda ashula qilamiz. Bir yana shu egzamini shu elgayni topshirib qo'ya qoldik. Shu bilan özüm kəsigə xalq universitetini bitirgənimiz yoxdur. Şu bilər, etlər yetmiş kızım. Yaxşı, gəlin, endi bolalıqınız haqqında ham toxtalıb ötsəniz. Qanday ötkən bolalıqınız? Bolalıq endi şu adi bolalardı singari. Tolalarda, qoylarda baxıb, ballarda baxıb, atinələ yardım qılıb, şu bilər, ötkəsdik yaşlıqımızda. Yaxşı, bu balan bilər ötdü de endi çıraylı. Yaxşı yürüdük, yaxşı yürüdük. Yaxşı, kəlin yana bir dilraba qoşuq tinglaylik, sonra suhbatımızı yana davam etdirəmiz. Yəni, ana şi, Əhməcan əkən bina şi 66-ci il var, Lüvidəki əşirəmiz əyti birəm. Marhamat, bacı onu da bilməyəm. Əşirəmizə, tabiyyə dəgən nəsədə. Marhamat, tinglayəmiz. Thank you.
aka juda ham ajoyib ijro bo'ldi. Umuman Mumtoz qo'shig'ini tinglaganda har bir inson bir mazza qilib tinglaydi-da. Aytingchi, siz ham ko'proq mana jonli ijroni ijro etasizlar. Panogrammadan hech foydalanganmisiz mana umringiz davomida? Yo'q, hech. Buni qanaqaligini bilasizmi demoqchiman? Yo'q, bilmayman buni. Endi o'zingiz aytmasangiz bo'lmaydi-da endi. Hali biroz perfeksi bilan etingiz kuzatgan bo'lasiz. Endi so'rasangiz, mandarin meni o'zimni yuragimda yashasa-da, mana soz qo'yingizda bo'lsa, sozni o'zingiz chiqaryapsiz-da, soz bilan sizni yuragingiz bittada yana ashyoga chiqadi-da. U soz boshqada chiqarayotgan bo'lsa, siz boshqada aytayotgan uni yuragi boshqa, sizniki boshqa. Qachon o'zingiz bilan soz bo'lsa, xohlagan joyingizda o'zingiz avjini qilasiz, aksini qilasiz, daromadini qilasiz. Shu bilan ashyoga chiqadi-da. Endi hamma mayli sozlar aytsa, yaxshi, qani endi deyapti bir hozir qolmadi deyapti, ro'bot qiladigan bola ham yo'q-da, Ahmadjon aka. Keling endi shoshmoqom haqida ham to'xtalib o'tsangiz. Endi bizni milliy musiqamizda ijodkorlarimiz juda ko'p. Endi shoshmoqomni yaratganlardan otalarining masalasi. Shularning orqasidan erishib ketayotgan san'atkorlardan Dilshod Bek biz musiqamiz ajoyib san'atkor bilan o'shda qachon konsertlarda, konsertlarda ko'ramiz. Endi O'zbekistonda Abdulla Abdihoshim Ismoil qanaqa bo'lsa, bizga shu Dilshod Bek shunaqa ekanmiz, yaxshi ko'ramiz. Ammo Xudo xolasa chiroyli bir muloqotlarda qilamiz, gaplashamiz. Yaxshi yigit. Aynan bizda hozirgi navbatda turgan bir sahifamizda ana shu Dilshod Bek Azimov haqida ijodkor sahifasida bir lavha tayyorlaganmiz. Keling birgalikda tomosha qilaylik, yana undan keyin suhbatimizni yana davom ettiramiz. Marhamat. Ijodkor ruknining bugungi qahramoni musiqachi, bastakor, ajoyib inson hamda iste'dodli ijodkor Dilshod Azimov bo'ldi. Suhbatimizni musiqa o'zi nima degan savol bilan boshlashni istadik. Uzoq yillik tajribasi bo'lishiga qaramay, musiqaning nima ekanini to'la anglash qiyin deydi qahramonimiz. Bu kuy degan nima degani, bu musiqa degan savolingizga javob berib oladigan darajada ilmga ega emasman aka. Men ham shuni siz singari oxirgacha negiz-negizgacha tushunmayman, ilohiy narsa. Keling shu o'rinda Dilshod Azimovning biografiyasiga biroz to'xtalib o'tsak, u qayerda tug'ildi, qanday ishlar bilan shug'ullandi? Azimov Dilshodbek Sultonovich 1967 yili 1-aprelda Farg'ona viloyatida tavallud topgan. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Yunus Ali Eminov rahbarligidagi mashhur debocha bolalar ansamblida san'atga ilk qadamlarini qo'ygan. Taqdir taqozosi bilan O'shga ko'chib kelgan Azimovlar oilasi san'atni shu yerda davom ettirdilar. Qirg'iziston xalq artisti Raziyoxon Mo'minova Dilshodbek Azimovni O'sh teatriga olib keldi. 1984 yildan beri rostmana ish boshlagan qahramonimiz shu teatrda o'sdi, ulg'aydi. 1992 yili To'xtasin Jalilov nomidagi Andijon viloyat musiqa bilim yurtini chang mutaxassisligi bo'yicha tamomladi. Dilshod Azimovning ukalari Shuhrat va Bahrom Azimovlar ham san'atda o'z nomlariga ega bo'lishgan. Dilshod Azimov bir necha yildan beri O'sh shahridagi Bobur teatrida maqom ansamblini boshqarib keladi. U bu boradagi ilmlarini Tojikistondagi maqom akademiyasida taniqli ustozlar qo'lida yanada oshirganini aytadi. Do'stlikni bitta mevasi bo'ldim shu yerda deb hisoblandim o'zimni. Qo'qon shahridan men imtihon topshirdim. Ularga juda ham yoqishdi. Imtihondan keyin yaxshi baho tarzda meni o'zbekchalab o'rchalab aytganda торжественный holda Nurxo'jon a'zosi Qirg'iziston Respublikasi shu Bobur nomli akademik teatrini
muzika rahbari Dilshodbek Azimov deb meni ham qo'shib qo'yishdi. Haligi Nurxo'jantni qatoriga a'zo qilib. Shu boshim osmonga yetdi shu. Shu bilan birga suhbatdoshimiz san'atkor madaniyatiyu musiqa ixlosmandlarining nozik didligi haqida bahs qildi. Qilib sigaretni mayriga qistirib olib turib, bunday qilib o'tirsam, bitasini to'yga borib. Qayerda-yu, sozanda bunday o'tirish kerak. Stulga chiroyli o'tirish kerak. Bunday qilib o'tirsam qalay bo'la. Tushunyapsizmi nima demoqchiman? Bu bizga bog'liq. Bizi aynan o'shimizni xalqini oladigan bo'lsak, bizni o'shni xalqi juda ham kontrolli xalq deb hisoblayman. Nihoyatda kuydi. Haligi o'zbekcha aytganda juda bir ajoyib mana qo'limizda hozir telefonlar, bir bilmayman, otlarini bilmayman, juda ko'p narsa quloqingizga shunday taqsiz dunyodagi eng boshqa sayyoradagi muzikalarni ham qo'yib beryapti hozirda. Odamlar juda informatsiya ko'p kelganlarda. Ular nima xohlaydi? Luboy kuyni eshitadi bizi xalqimiz. Luboy ashlarni eshitadi. Mag'zini chaqib baho bera oladigan darajadagi o'ktam bir fikrli xalq. O'shimiz xalq nimaga deganda ota-bobomiz shunaqa bo'lganmiz. Suhbatimiz davom etar ekan biz Dilshod akadan bir kuy chalib berishni iltimos qildik. U ham bizning iltimosimizni rad qilmadi. Qirg'izistonda xizmat ko'rsatgan artist, xalq ardog'idagi Hofiz Rasuljon O'raimjonovning bir qator qo'shiqlari aynan Dilshod Azimov bilan hamkorlikda yaratilgan. Rasul aka bu hamkorlikdan doim ko'ngli to'lib kelganini ta'kidlaydi. Dilshod biror narsaga qiziqsa uni o'rganmaguncha tinmaydi. Izlanishdan ham hech to'xtamaydi, deydi Hofiz. Ali qonun bir asbob chiqqan, keyin chiqdi bu narsalar. Menga aytib qoldik, shu qonunni men qayerdan bo'lsa ham topib o'rganaman. Men qoyil qoldim. Shuni tez orada o'rganib o'rniga qo'yib oldida. Mana anchadan beri chalayapti qonunni. To'ylarga borsak ham bunday og'ir choradi. Qonunda ovoz sarchan odamlarning yuragiga tegadigan ovozi bordi, shunaqa shirin. Konsertlarda mana chiroyli qonundan chorib Dilshodni. Eng yaxshi narsasi san'atni yaxshi ko'radi, musiqani yaxshi ko'radigan insonda. Men shu darajasini juda ham buni hurmat qilaman. O'shda ijod qilayotgan yosh qo'shiqchilar shogirdlaringiz haqida qanday fikrdasiz deb so'radim. Savolimizga Dilshod Azimov ularning yutuqlarini sanash bilan birga nima uchun yoshlardan xafa ekanini ham aytib javob berdi. Siz men aytganim ishni qilsang, mana shu yutuqqa ega bo'lasan singlim, yo uka desam, misol, xo'p deb harakat qilib, hali yutuqqa ega bo'lib, shon-sharafga ega bo'lib, o'ziga ham gul olib, menga ham gullarni ustoz deb quchoqlab betlarimni o'pib qo'yib, yana ertasidan sovuq qonli bilan qarayib chiqish kerak. Ishonasizmi? Men uni juda kutib, haligi alpozda ko'p narsa kutaman bu odamdan. Endi xudo xolisa mana shu konsertdan keyin mana shu bola, yo mana shu qiz, mana shu ayol, mana shu nabo ketadi desam, shart to'xtatib qo'yadi. 3 kundan keyin yana o'sha o'zining problemi yana boshqa u san'atkorlik darvozasini yana yopib turib, vaqtincha boshqa ish bilan ovora bo'lib ketgan. Shuning uchun jichcha bo'lsa ham dilim og'riydi shunda.
Qadrli Onajon muxlislari, sizlar Munavvar kun dasturini tomosha qilyapsiz. Dasturimizni esa davom ettiramiz. Yo'ldoshov aka, mana yuqorida Zahiriddin Muhammad Bobur nomidagi musiqali drama teatrining musiqa bo'limi rahbari Dilshodbek Azimov haqidagi bir lavhani tomosha qildik-da. Dilshod aka bugungi kundagi yoshlar haqida o'zini fikrini bildirib o'tdi. Siz bunga qo'shilasizmi? Men 100% qo'shilaman, juda ham rahmat. Men ozgina bir narsani o'rgangandan keyin shogirdlar shart ketadi, qolganini tashlab yuboradi. Yo'q bo'lmasa osmonga tomga chiqib qoladi-da. Shu bilan uni tushiraman, hay-haylab yuraveradi ustoz orqasidan. Dilshodbekka rahmat, tanjonlari sog' bo'lsin. Lekin chekinish yo'q. Oldiga intilaveramiz bir qadam bo'lsa ham. Mana biz yoshimiz mana 70 ga kirdi. Xudoga shukr. Yana sozni ishlab turibmiz. Iloji bor shu sozimiz qo'limizdan tushmay tursa, chop tursak, gapirib tursak, bu tillarimiz gapir, bunaqa baxt dunyoda yo'q. Dilshodbek olg'a intilaveras. Ha? Intilganga Xudo yor deydi. Ahmadjon aka, sizning fikringiz qanday Dilshod aka haqida? Meni fikrim ham xuddi ashida. Nimaga deganman, shuncha yil san'atkorlik qildik. Rahmat shu bolaga. Yaxshi hurmat qilaman. Menda Rasuljon ham bor ekan, Rasuljon ham gapirdi. Belgilar hammasini hurmat qilaman. Men teatrda ko'p kelib turaman. Rahmat, iloji bo'lsa shu yoshlar shunaqa shashmaqom boshqa nimalarga o'zini olib qochmay qatnashib tursa degan umiddaman. To'lka shu nima deydi, bunday jivoy ovoz bilan haligi qatnashib chiroyli o'tib fonogrammada bo'lmadi vobshe. Yaxshi, yo'ldosh aka, mana san'atkorlarimiz juda ham ko'p, avvallari ham juda ko'p san'atkorlar o'tgan, lekin hamma san'atkor ham tarixda bir iz qoldirmaydi. Hammani ham eslamaymiz-da. Buni sababi nimada? Endi sababi bir eldi, bir yuragida mahkam ushlanib qadalib qoladigan narsa bo'lsa, shu san'atkorlik qolib qoladi mana. Tolpaganlarniki, ha? Amajon aka, Nemajon akamlarniki, Rabiyadan tavakkal akalarniki, Rasulqor akalarimizniki, ustozlarniki. Endi o'shda ham juda ko'p ustozlardan tarbiya olganmiz. Inomli aka, Chayinchir Ahmadli, Ziyovul aka ustoz, Namin aka, haligi Makkamjon aka, hofiz, mana o'zimizni Odiljon akamiz bilan yurardik. Doirachi mana sog' beriblardi, mana nimalari Ismoiljon bor mana teatrda hozir. Endi Hojixon Hasanovani yoshligimda taniganman-da. Adolat rolida shunaqa o'ynagan. Biz yig'laganmiz. Unaqa aktyorlar sahnada kam bo'lsa kerak. Odamlar o'tirib yig'lar edi shunda. Ana Hojixon ovozi ham chiroyli edi. Endi ko'rganmisiz Adolat spektaklini? Shunaqa o'ynar edi. Yashinsini ko'rganman-da. Hali esimda bor. Bolalarga bilim berishga, ana shu musiqadan ta'lim berishga bag'ishlagan ekansiz-da, maktabdagi bolalarda bir musiqaga qiziqishi. Endi qiziqishi bor. O'rgatganmiz, o'rganishyapti. Maktablarda ham musiqa darslari chiroyli, yaxshi. Endi yana ham shu sozni choladigan ustozlar bo'lsa, ha, maktabda juda bo'lar, bunaqa siydaylashib ketdi. Sabab bizda shu chiqib e'tibordan chetga qolinyaptimi bilmaydi. Maktablarda albatta cholish kerakda. Bolalarga berish kerak. Biz dars o'tganda mana shu partalarni aylanib yurib, men ashlaqa berardim bolalarga emas. Inaki chiroyli ashlachilar chiqardi. Endi bora-bora zamoniga munosib bo'yinda fonogramma deysizmi? Aytsanga bu qolyapti. Qanday o'tardingiz dars o'tish uslubingiz? Ya'ni har bir o'qituvchi dars o'tar ekan bir hamkasblarinikiga o'xshamagan bir yangi bir qirrallari bilan bir dars o'tishni bo'lardi. Qanday bir boshlardingiz? Men darsga kirganda bolalar bilan juda chiroyli muloqot qilardim. Shu bolalar suv sepkanda o'tirardi bolalar. Endi boshqa darslarda ham shunda o'tirsa kerak. Qandaydir musiqani yaxshi ko'radi. San'at endi bahosi yo'q narsada. Keling, so'zingizni bir isboti sifatida yana bir qo'shiq tinglaylik, so'ngra suhbatimizni yana davom ettiramiz. Endi yengilgina bir Ahmadjonda bir turnalar degan narsasi bor, shuni bitta aytarib qo'yamiz. Marhamat, tinglaymiz. Nemi yurus amal
berdan izlemenglar turmalar izlerimni tapa olmazdan buzlamenglar turmalar bivafolar ağır kılgen vafolar bilen kitkün yüreği bağrim tığlayan yaralar bilen kitkün kalbde kolligen jarohat hatolar bilen kitkün Samavlardan izlemenler türneler Özlerimi tapa olmazdan Buzlemenler türneler Shoyki ijodda shunaqa gap bor-da. Yaxshi qo'shiq chiqishi uchun talant, yaxshi musiqa, yaxshi she'r va dard bo'lish kerak deyiladi-da. Haligi dardi yo'q odamga gapiraversangiz ta'sir qilmaydi-da. Dardi bor odam bir joyda dard bo'lsa ne qo'shiq chiqadi bo'lmasa. Haligi qisqasi aytganda dardi yo'q odam men kesay deb qo'yiladi-yu endi. Shuning uchun hamma muhabbatli bo'lsin. Ali Hazrati Navoiy aytgandek, muhabbatsiz ko'ngilni kelib huzgun makon etmiş dedi. Desan, Fuzuli domla aytayaptiki, muhabbatsiz kishining ko'ngli qishdir asli yozu. Qishaganda bu odam muhabbati yo'qda qish, bu majtum toyib turaveradi. Bilasiz qaniydi, ashuning uchun muhabbatdan yaratilganmizda. Endi muhabbatsiz kishi endi aytadiyu muhabbatsiz muhabbatdan muhabbat bo'ldi paydo muhabbatsiz kishidan qochib paydo deganda paydo domla shuning uchun qochish kerak haligi muhabbat yo'q odamni oldiga borib qolsangiz haligi sizni gapingiz yo'q qoladi undan keyin sizni ko'nglingizga yoqmaydigan biror gap qiladi shu bilan dilingiz xubton bo'ladi aka men sizga aytaman ashulardan nari qoching deyman aka Yaxshi. Deganim, she'r tanlashda ko'proq nimalarga e'tibor qaratasiz? O'zi she'rni o'qiganingizda bir joylari yuragingizga jiq etib tegadi-da, inaki shuni makkamishaysiz. Inaki ya biya qilasiz. Endi ba'zi bir odam muzika meniki, men qildim. Men muzikani men qilganman. Nima ana meni muzikam deydi? Yo'q.
siz aytyapsizmi qo'lingiz bu ashi sizniki ashulada sizni muhabbatingizdan aytilyaptida so'z qo'lingizdami cholib aytyapsiz ashular ham sizniki so'z ham sizniki yurak ham sizniki ana shunaqa ishlar muhabbat ay rahmat mavzudan biroz chetlashamiz umuman bugungi kunda O'sh shahrida tandirchilik hunarmandchiligi bilan shug'ullanib kelayotgan hunarmandlarimiz bor-da o'zgenda ham bugungi kunda bormi ular haqida bir fikringizni bildirib o'tsangiz biz o'zganda ham eng yaxshi chiroyli tandir qiladigan ustalar biz o'zganda bor ahmadjon akamni tepalarida kenjaboy akam degan usta bor u odam haligi qirg'izistonda anaqalarini ham pishirgan ammo chiroyli tandir qiladi somsapazlarga ham ashodim qilib beradi yana bir qayrag'ash tomonda bir yo'ldosh aka degan bir akamiz bor edi alloh rahmat qilsin tandir qilardi uni ham tandirlari pishib hozir farzandlari qilyapti boramiz tandirni qilib beradi yaxshi ammo tandir tandir bo'lmasa non qayerda ha to'g'ri demak ana shu kasb sizlarda ham rivojlanib rivojlangan yaxshi даже yetishmaydida hatto yetishmaydi mana suzana kecha suzana olib kelib tandir mahalla mahalla aylanib yuradi tandir keldi yo tandir olishadi odamlar yaxshi yaxshi men bekorga tandir haqida bir so'z ochganim yo'q aynan navbatdagi sahifamizda ana shu tandirchilik kasb haqida hamkasbim Umida Mirzaboyeva bir lavha tayyorlagan kelinglar birgalikda tomosha qilaylik marhamat Tandırlar var mı? Hani? Bu usta Turdiboy aka yasagan tandirlarga kelgan xaridorlardan. U 40 yildan beri otasidan meros qolgan hunari tandirchilik bilan shug'ullanadi. Uning yasagan tandirlarini bugungi kunda Rossiyaga ham olib ketishmoqda. 7-8 yoshimizdan beri shloyd ichida katta bo'lganmiz. Hozir 52 kirdik. Kirdim. Ashundan beri ish qilamiz. Otamizdan qolgan hunar. Ota hunar o'rganib qilyapmiz. Har tong yangi uzilgan issiqini nonga yoki tushlik vaqtidagi barra go'shtdan tayyorlangan tandir somsaga tobingiz qalay. Bu taomlarning mazali bo'lishida tandirning roli katta. Tandir esa tandirchilar tomonidan o'ta mahorat bilan yasalishi lozim. Ozgina qilingan xato ham uning ko'ngildagiday chiqmasligiga sabab bo'lishi mumkin. Bir tandir yasash uchun 3 kun vaqt ketadi. 3 kun loyga vaqt ketadi, 3 kun tandir o'ziga. O'shuna qilib tandir yaxshi bo'ladi. Salqin, shabada, muzli joyda tandir qilsangiz kam yorug' bo'lib yaxshi chiqadi. Mana saratonda issiqda qilsangiz tandir ko'proq yorug'a bo'ladi. Tandir yasashda eng avvalo tuproqqa e'tibor berilsa, murakkab jarayon loyni qolipga keltirish bo'lib hisoblanadi. Tayyorlangan loy bir kun tursa ertasiga oyoqlar bilan yaxshilab depsab pishiriladi. Tandirni qurganda eng asosiy qurgan odam usta bo'lishi kerak. Qurishni bilmagan odam tandirni o't yoqishni bilmaydi, otib yuboradi. Tandir bir qavat tushib ketadi. Keyin non yopolmay qoladi. Tandirning ichida tosh bor ekan, tosh otmaydi. O'sha tandirni o't yoqishni bilmagan odam otib yuboradi. Bir xilda o'tda alangada yoqsa, ko'mirda qizitsa yaxshi bo'ladi. Tandir tuzilishiga ko'ra 2 xil yer tandiri va osma tandir bo'lib yasaladi. Yer tandirini o'rnatishda tandir issiqlik saqlovchi vosita, g'isht, yer to'la, panjara poydevordan foydalaniladi. Tandir 5000 yillik tarixga ega. O'rta asrlarga kelib esa O'rta Osiyo oilalarida muhim o'rin egalladi. Odamzodning tarixidagi eng alg'achki sivilizatsiyalardan biri bo'lgan bu Egipt sivilizatsiyasi. Ana mana shu Egipt sivilizatsiyasi bilan bir ele mezgilde alim amerikalik professor Samuel Kramer'ning belgilesi bo'yicha Mesopotamiya madaniyatında bu emir bayırkı Şumer, Akkad, Vavilon, Assyria degen sivilizatsiyalar. Mana oşulardan mezgilinde tandırdan paydalangandığı anıqta. Bunda aytqanda adam kaçan ba buğdaydı dan egindirin egip östürüp oşondan özünün tamagına paydalana baştaganda ele şu tandırdı oylap tapkan dep belgilesek bolat. Bugungi kunda O'sh shahrida ham tandirchilar sanoqligina, ularning ko'pchiligi merosga qolgan ota kasbini yo'qotmasdan avloddan avlodga o'tkazib berishni maqsad qilishadi.
Qadrli Onajon muxlislari, sizlar Munavvar kun dasturini tomosha qilyapsiz. Yuqorida biz tandir haqida bir ma'lumotga ega bo'ldik. Suhbatimizni Yo'ldoshov aka davom ettiramiz. Mana meros sahifasini tomosha qildik. Albatta, har bir kasbni o'ziga yarasha bir mashaqqati, qiyinchiligi bo'lar ekan. Mana bu tandir tayyorlashdagi bir qiyinchiliklarni, jarayonlarni guvohi bo'ldik. Endi sizlarni bir kasbingizdagi mashaqqatlarga to'xtalib o'tsangiz. Endi musiqani oldin farzand yotdingiz, bunidagi kunlar, oylar o'tadi, buni musiqaga solasiz. Buni pishguncha uyda o'zichasiga haligi bu soqol qo'ng'il deganday u burchaga borib, bu burchaga bir aylanasiz. O'zingizga gohi joyi yoqadi, gohi joyi yoqmaydi, yana o'nglaysiz. Bu mashaqqat juda ko'p. Buni hali elga yetkazguncha o'zi bo'ladi. Endi o'zingizga yoqsa, elga ham yaxshi kerak deb aytiladi-da. Yo'lda ketayotib ham o'zimchasiga men binasar deb budrab ketaman. Shu chiqishni harakatda bo'lamiz-da, mashaqqati shu. Sizga bir xalqlarni qo'shiqlarini ham bir kuylab ko'rganmisiz? Endi yoshligimizda hamma xalqni kuylaganmiz. O'zi o'zi qozoqlardiki, o'zimizni qirg'izistonliklardiki, ozarbayjonlar, bu armanlar, ya vaqtida indiyskiy ham aytvorgan joylar. Endi yoshlikda bo'lar ekan-da endi. Birortasini eslab bir yodingizda bo'lsa aytib bera olmaysiz? Ko'raylik-da biror kletda bo'lsa. Ho'p, qarang. Sizga rahmat, juda ham bir qizdirib yubordingiz. Endi Yo'ldoshov aka, bugungi kunda ana shu O'zgen shahar madaniyat uyidagi faoliyatinglar va ayni damda nimalar bilan mashg'ulsizlar, shular haqida ham to'xtalib o'tsangiz. Mana bizga Dilfuzon qizimizni direktor qilib kelingan, chiroyli ishlarni olib boryapti, yaxshi O'zgen boy bor, bizim shikalarimiz shogirdlaridan Ahmadjon akam bor, mana kecha ko'chman anaqalarda ham anaqa tarix madaniyat yilida ham chiroyli qilib o'tkazdik. Mana ertaga xudo xohlasa ikkili dram teatrida endi ishtirok etamiz. Xudo xohlasa indinga yana kelamiz. 29-ida nima beramiz, shunda nomer kasb nomerlarni o'tkazamiz. Ishlar ana qancha ilgari. Konsertlarda ko'rib qolamiz, nimalarda bir marosimlar bo'lib qoladi. Masalan, 8-chi martdan tashqari onlar masumalayla mana o'zingiz ajnaga bo'lib o'tkazilyapti. Yaxshi. Lekin harakat qilish kerak, yana harakat qilish kerak, nima bo'ladi? Bu o'zidan o'zi kelib chiqmaydi. Ma'ka kelinglarda 5-6 bola to'planish o'tiradigan bilan bo'lmaydi. Maslahat bilan chiroyli chegaralash bo'lyapti. Yaxshi. Endi madaniyat uyida bugungi kunda ana shu san'atga qiziqqan, mumtoz qo'shiqlarni bir davom etkilsam degan bir yoshlar bormi, bir yuragida o'ti bor? Bor, bor. Ular kelishyapti. Ularga ozgina unday qildim, mana yo'l ko'rsatyapmiz. Lekin shu choladigan ekanda. Chol, shu chovasa, endi ana u konsert bo'yi aytganimizdek, masalan, haligi fleshka kurgi ishlamay qolsa, masalan, katta konsert bo'layotganda fleshka ishlamay qolsa nima bo'ldi? Svet o'chib qolsa ham bo'ladi. Mana ilgari kuni jichagina mikrofon o'chib qoluvdi. Men to'xtaganim yo'q. Aytaverdim,
Bazı bir adam bize tap tutu uçurup koyar, başkadan etmeye koyardı. Eşi mikrofon koyulunca et bir ağır. Ne meydan da özümüzü bir ağırlar. Doğru. 2000, 3000, hiç değildi. Bu yer mi hiç bir eskere çapıyor. Şimdi aydınlarız gerek. Hani şimdi sahneye çıktırıp mikrofon, sigrafon sizle çıkıp aydınlar. Ben şünge zaman. Ve publika işler de hemen seni. Naburat meşhur. Aşı mikrofon koyulup başlandı mı? Aşıyla başlandı. Bir ağda 6-7 oturgenle ulanan yaptı başlayıdı. Ha, doğru mu Ahmet Cenek'i? Siz aşırıla ettiğiniz ulanan başlayan mikrofonda ettiğiniz de. Ya hı, cimtürüler diyor musun? Eğer mikrofon bulmasa, ettiğiniz üçte dinleydi de. Ve yakın küllerde Gülüş Bayram ötküzemiz, Boraslar. Boraslar. Gün, şehir yılıydı. Şehirde. Meri yetemadan ötküzüldü dediğim böyle yaptı. Demek ki onunla hem teyir geldik. Gülüş Bayram'ı, ileriki şehirde. O sahneleştirdi. Şehirde günü bayram. Juda yaxshi kelinglar yana bir dilrabo qo'shiq tinglaylik, so'ngra suhbatimizni davom ettiramiz. Shu bitta yorgar aytib bersan. Marhamat. Yuragimga chigilib turibdi. To'ymas. Marhamat. Tinglaymiz bajonidan. Ola bukalik bir ajoyib shoir omanimiz bor, aka xonimiz bor, bir ham chiroyli. Shu odam yorgar kelgan ekan. Oldi. Farhod Shodboyev degani. Shuni baqirmasdan sekin aytib beraman. Ha, malakim. Yağar yağar
kulum sulum soy buydan oh kuş düştü yar yar pervozları yüreğimde deftere hoştu yar yar Toyunu sakalım koyuyor ne geldi basın. Yar yar. Şimdi bakmış, bakmış. Kelim bana cilt mi de bakmış böyle? Yine etti Albatta yoldaş boy ki bizge acilatılgen vakit ham bir nihoyasiga yetib bormoqda. Fırsattan faydalanıp muhlislarımızga o'zingizni tilaklaringizni bildirib bersangiz. Avvalambor bizni shetga taklif chaqirganingiz uchun nodirxon sizga rahmat. Tanijonlaringiz sog' bo'lsin. Ömürleriniz uzun olsun, mallarınızda, canlarınızda, ana bereket, dünya türgünce türün varlığınızda şükür. Zamanımız tinç olsun, vatanımız tinç olsun. Her gün balayı kazadan sahlasın. Her gün, her mahallede, her gün daim toy olsun. Toylarda oynayıp bir alayın. Tinç olun canım balam. Rahmat sizlarga ham rahmat. Muhtaram Onajon muxlislari, shuning bilan bizlarga ajratilgan vaqt ham nihoyalab bormoqda. Yana sizlar bilan yaxshi kunlarda, yaxshi damlarda didor ko'rishguncha xayr omon bo'ling.